Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal gündüzlük haberlerimizi görüşenlerden kızgın karşılayımız. Ben Abdullah Yalqun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyada bulup atkan gün tertipteki haberlerini huzuruna sunuşturuşumuz. Qanamsızlıqlar ekranımızda olsun. Serikcan Belashoğlu ecdatlarımızın Xitaydan agahlandırışlarını unutmaylı dedi. 26 oktyabr Atayurt Cemiyeti Reisi Serikcan Belashoğlu bayanat e'lon qilib, ecdatlarımızın Xitaydan agahlandırışlarını unutmaylı dedi. Atayurt Cemiyeti Reisi Serikcan Belashoğlu bayanatida munularni bildirgan. Xitayning hozirgi raisi Shi sobiq rais Jiangning qo'shni davlatlar bilan tuzgan kelishimlarini e'tirof qilmadi. Shi o'zining bexatarligiga tahdid deb qaragan davlatlarda xatarlik harakatlarini qilishga boshladi. Xitoy O'rta Osiyodagi davlatlarni qarzga bo'g'ish taktikasi bilan Xitoy fuqarolarini yerlashtirib, madaniyat tajovuzi qilyotdi. Energiya, suv yo'llarini kontrol qilishni oldingi o'ringa qo'ygan Xitoy O'rta Osiyo va Afrikada mustamlikchilik tuzilmasini o'rnatishga boshladi. Xitoy Sharq Turkistondagi qozoq turklarga elib berayotgan bostirish, irqiy qirg'in qilish, lagerlarga tutqun qilish qilmishlaridan Qozog'iston hukumatining xabari yo'qmi? Albatta xabari bor. Ko'rib turibdi. Xitoy tadrijiy kengaymachilik qilyapti. Xitoy 2 yil ilgari Sharq Turkistondagi Uyg'urlarning axborot erkinligi, diniy faoliyat erkinligini umumyuzlik cheklagan bo'lsa-mu, biroq qozoqlarning diniy erkinligiga, axborot erkinligiga chek qo'ymagan. Shundaqla qozoqlarga pasport berishda chek qo'ymagan edi. Mana endi qozoqlarning diniy erkinligini, axborot erkinligini bir butun chekladi. Qozoqlar do'stlariga juma kuningiz muborak bo'lsin degan so'z sababli tutqun qilinib 5 yil hukm qilinyapti. Qozog'iston nima uchun hozir Xitoyning Tojikiston bilan Qirg'izistonni qo'lga keltirib bo'lganligidan iborat reallikdan Xitoyning yomon g'arizini bilolmaydi. Amerika har qaysi davlatlarni Xitoyning bir balvoq bir yo'l planiga yo'q deyishga ilhomlantirmoqda. 25 oktyabr BBC xabarlari to'g'rida Amerika har qaysi davlatlarni Xitoyning bir balvoq bir yo'l planiga yo'q deyishga ilhomlantirmoqda temasida mulohiza maqolasi e'lon qildi. Maqolada Xitoy qarz diplomatiyasini yo'lga qo'ydi. Xitoyning qarzga mablag' selishi boshqa davlatlarning strategik mablag' selishini kontrol qilish uchundir deyildi. Shuning bilan bir vaqtda Amerika boshqa davlatlarni Xitoyning bir balvoq bir yo'l planiga yo'q deyishga ilhomlantirmoqda. Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo yaqinda Latin Amerikasida ziyorati bo'lganda Xitoyning sizlarga elib kelganlari hamisha sizlarning fuqarolaringlarning manfaatiga foydali bo'lgan narsalar emas. Ularning narsalari xuddi odamning ishongisi kelmagudek darajada yaxshi ko'rindi. Lekin amaliyotda undaq emas deganlarni bildirdi. BBC Osiyo savdo muxbiri Karishma Vasvanining qarashicha, uning aytganlari Amerika bilan Xitoy talash tortishining savdo qatlamidan allaqachon halqib ketganligini izohlab berdi ekan. Amerika muavin prezidenti Mike Pence yaqinda Hudson tadqiqot o'rnida Amerika hukumatining Xitoy siyosiy masalasi to'g'risida qattiq so'z qilib, Washingtonning Beijingga qo'lini sunib, Xitoy bilan Amerikaning birlikda dunyo ishlarida manfaatdor taraflar bo'lishni orzu qilgan davri allaqachon oxirlashdi dedi. Pence yana Beijing hozir siyosiy, iqtisodiy, harbiy, shundaqla tashviqot qatorliq barliq hukumat vositalarini ishlatib, ta'sir doirasini kengaytirish bilan Amerikadan foyda olishga urinayotdi deganlarni bildirdi. Pence Amerika Xitoy orasidagi savdo talash tortishi, Janubiy dengiz masalasi, Tayvan masalasi qatorliq masalalar haqida so'z qilgan ekan, Amerika tashqi ishlar ministri Mike Pompeo bilan Amerika davlat mudofaa ministri Mattis Xitoy haqida keskin so'zlarni qildi. Vasvalining qarashicha, ularning so'zlari Amerikaning Xitoyga qarshi har jihatda keskin maydonda ekanligini ifodalab bergan. Vasvalining qarashicha, Amerikaning qilg'ini Xitoyning ko'lami nihoyatda zo'r bo'lgan bir balvoq bir yo'l turiga buzg'unchilik qilish bo'lib, yaqinda bir balvoq bir yo'l qarz diplomatiyasi deb tanqid qilinishi bilan Xitoy bilan o'zaro kelishim tuzgan davlatlar oxirida cho'nqur qarz patqiqiga petib qilishi mumkinligi bildirilgan. Beijing 1240 million Amerika dollari sarf qilgan zo'r ko'lamlik bu turni Osiyo, Afrika, Yevropa va boshqa joylar bilan bo'lgan savdo va mablag' munosabatlarini kuchaytirishni maqsad qilganligini bildirib kelmoqda. Bir balvoq bir yo'l turi tunji bo'lib Xitoy raisi Shi Jinping tomonidan 2013-yili o'ttirg'a qo'yilgan bo'lib, yaqinda Amerika boshchiligidagi g'arb allarining orqa-orqadan qarshi chiqishiga uchramoqda.
3 Uyg'ur Xitoyga o'tkazib berildimi? 25 oktyabr O'zbekiston televiziyasi xabarida 3 o'zbekning Xitoydan O'zbekistonga o'tkazib berilganligi haqida xabar berildi. O'zbekiston tarafining deyishicha, mazkur 3 o'zbek Suriyadagi Buxoriy qo'shinining qo'lliq a'zolaridan bo'lib, ular ayrim holda Afg'onistonga berib, uzun muddat askariy mashq qilgan va amaliy jihodiy harakatlarga qatnashgan ekan. Ular keyin Suriyaga kelib, Asad rejimiga qarshi urush qilgan. Ularning biri Suriyadagi Buxoriy qo'shinining Turkiyadagi aloqa ishlarini qilib, Turkiyadan Suriyaga odam avatishga mas'ul bo'lgan ekan. Yana biri Buxoriy qo'shinining asosli yetakchilaridan ekan. Üçüncü kishi bo'lsa Buxoriy qo'shinining iqtisod to'plash va yig'ish ishlarining mas'uli ekan. O'zbekiston televiziya xabarida ular Turkiyadagi mazgillarda o'zining kimligini Uyg'ur deb tunishtirganligi, biroq ular o'zbek bo'lganligi uchun Xitoy ularni yaqinda O'zbekistonga o'tkazib berganligi bildirilgan. O'zbekiston televiziya xabarlariga asoslanganda bu yil Turkiyada tarqalgan Turkiya 3 Uyg'urni Xitoyga o'tkazib berdi degan ko'chib paranglardagi 3 kishining Uyg'ur emas, o'zbek ekanligi ma'lum bo'ldi. Bir Pokistonlik ayolini lagerdan qutuldirib chiqdi. 26 oktyabr ayoli Sharq Turkistonda lagerga tutqun qilingan pokistonliklar Beyjingdagi Pokiston elchixonasi oldida Xitoyga qarshi namoyish olib bordi. O'tgan yili Sharq Turkistonga tuqqan yo'qlash uchun kirib ketganicha izdiriki bo'lmagan yoki Xitoy tarafidan atalmish tarbiyalash markazi nomidagi jazo lageriga va turmalarga tutqun qilingan ayol va farzandlarining davosini qilish uchun bir qancha pokistonlik 15 minutlik silliq ko'rinish ishlab Pokiston hukumatiga sungan edi. Silliq ko'rinishda onalari lagerga tutqun qilingan farzandlarining ahu faryodi va Pokiston hukumatidan Sharq Turkistonda tutqun qilingan ayollarni qutuldirishga chaqiriq qilish bilan birga Pokiston hukumatining Sharq Turkiston musulmonlarini sababsiz tutqun qilish qilmishiga qarshi ün chiqarishga undigan edi. Biroq Pokiston hukumati Xitoyga qarzga bo'g'ilganligi sababidan o'z fuqarolariga ega bo'la olmaganligini ko'rgan pokistonliklar o'zlari qo'zg'alib bir qancha pokistonlik farzandlarini elib Pokistonning Beyjingda turishliq elchixonasi oldida Sharq Turkistonda lagerga tutqun qilingan ayolining davosini qilib norozilik namoyishi qildi. Pokistonda faoliyat qilayotgan Ömer Uyg'ur vaqti tarqatgan xabarlarga asoslanganda 500 ga yaqin pokistonlik Pokistondagi Xitoy elchixonasi oldida Sharq Turkistondagi ayollarni qo'yib berishni talab qilib namoyish qilgan. Beyjingga namoyishga borgan bir nafar pokistonlik Uyg'ur ayolini elib sog'-salomat Pokistonga yetib kelgan. Undan boshqa 4 nafar pokistonlik kishi ayollarining pasportini elib Pokiston vizasi elish uchun Beyjingda saqlamoqda ekan. Mike Pompeo Amerika Xitoyning poraxo'rlik imperiyasiga qarshi kurash qiladi dedi. Erkin Asya Radiosu'nun xabarda bildirilishicha, Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo 26 oktyabr Xitoyning boshqa davlat rahbarlariga pora berish va mablag' silish orqali bir imperiya qurmoqchi bo'layotganligini ogohlantirib, Amerikaning buningga qarshi kurash qilganligini bildirdi. Amerika taraqqiy qilayotgan davlatlarni, bo'libmi Latin Amerikasidagi davlatlarni Xitoyning mablag'idan hushyor bo'lishga ogohlantirib kelmoqda. Fransiya agentligining xabar qilishicha, Mike Pompeo yuqorqi so'zni Amerikadagi bir konservativ radio stansiyasining riyosatchisi Hugh Hewittning ziyoratini qabul qilganda aytgan. U Amerikaning Xitoy bilan adil va barobar savdo raqobati elib berishni qarshi oldiganligini eskartib, Xitoyning boshqa davlatlardagi yuqori darajalik amaldorlarga pora berib, buning badaliga qurilish to'xtamlarini elishi amaliyotda shu davlatning xalqiga ziyonliq. Paraga tayangan bu xil imperiya qurilishi bu davlatlarga foydasiz degan. Mike Pompeo'ning ilgari surishicha, Xitoyning bu xil iqtisodiy faoliyati albatta Amerikaning manfaati uchun xavfli bo'lib, Amerika uningga har jihatdan qarshi turadi ekan. Amerika hukumat amaldorlari ilgari Latin Amerikasi, Afrika va Osiyodagi ba'zi davlatlarni Xitoyning mablag'i va qarzidan hazar aylashga ogohlantirgan. Ularning bu qarzni qaytarishda qiynalganligi, natijada ba'zi ul aslahalarini Xitoyga o'tkazib berishga majbur bo'ladiganligini ta'kidlab kelgan edi. Pompeo bu so'zni Amerika Xitoy savdo urushi toza o'tkirlashgan mazgilda qilgan. Wall Street jurnali gazetining oshkorlashicha, Xitoy taraf yaqinda Amerika bilan savdo suhbatini asliga keltirishni talab qilgan bo'lsa-mu, lekin Amerikaning muavin moliya ministri David Malpass Xitoy taraf Amerika korxonalarini texnika o'tinib berishga qistashdan voz kechmaguncha va konkret bir iqtisodiy planni o'ttirg'i qo'ymoqcha suhbat o'tkazishni rad qildi. İstanbul'da Uyg'ur xonim qizlar yig'ilishi elib berildi.
27 oktyabr İstanbul'un Zeytinburnu rayonida 18. qitimliq Uyg'ur xonim qizlar yig'ilishi elib berildi. Faoliyatni Nuzugum Kültür va Oila jamiyati tashkillagan bo'lib, faoliyatga İstanbulda yashayotgan 300 atrofida xonim qizlar qatnashdi. Faoliyat Qur'oni Karim tilovati bilan boshlandi. Faoliyatda qiz ayollarning oiladagi mas'uliyat engini o'stirish, farzandlari oldidagi mas'uliyat engini o'stirish, yo'ldoshi oldidagi majburiyatlarini to'ntishga munosabatlik programmalar o'rinlashtirildi. Faoliyat yana ayollarga munosabatlik da'vat elib berildi hamda o'rgangan ilmni Sharq Turkiston davosida qandoq ishiltish haqida oddiy savodlar so'zlab o'tildi. Ayollarning oila ishlarida chaqqonligini sinaydigan olma oqlash musobaqasi elib berilib, musobaqada utqanlarga Shirazining tafsir kitobi mukofot sifatida hadya qilindi. Oxirida dunyoning har qaysi joylarida zulm chekayotgan musulmonlar, xususan Sharq Turkistonda irqiy qirg'in qilinayotgan qarindoshlarimizga atab duolar qilindi. Hürmetli televizor görüşler, şuna qilib bugungi xabarlarimiz mushada oxirlashdi. Atki xabarimizni ko'rishgacha sizlarni Janobi Allohga topshiramiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barliq xizmatdoshlarimga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.